imperator bilan rasmlar qo'ysam, ey mana rasmlar qo'yin do'stlar ular bilan, ana Ronaldo bilan. Masalan, qo'ysam faqat Ronaldo bilan qo'yaverar ekanda deydi. A qo'ymasam Ronaldo bilan qo'yinglar do'stlar deb. Bo'lmasa rasm tiqilib ketdi-da o'zi. Qo'yaman desam. Endi ja endi u bilan qo'yursam ham hamma noto'g'ri tushunadi, lekin baribir ham bunaqa futbolist bilan qo'ysa arzitdi bo'layman, lekin jana qo'yurmaymiz. Nima deganda ja unaqa to'g'ri ham kelmaydi. Ja unaqa u bilan faqat rasm qo'yurisham. Nega? Ronaldo bilan nimadir gaplashib o'tib kesiga qo'yib gap yo'liga. Ey, tomanu u yaxshi gaplashadi hamma bilan. O'zi kelib gapiradi. O'zi kelib meni O'zbekistonni so'radi. O'zbekistonda bitta ikkita odamlarni ham so'radi. O'zbekistonli odamlarni, endi u odamlarning ismini bu yerda ayta olmayman. Podpiska bosdim Ronaldo. Yo, endi borib turib podpisatsiya qilmanga deyish noto'g'ri narsa. Bu narsa u odam o'zini sal hurmat qilishi kerak-ku. Baribir kuchli futbolchi bo'lgan bilan ham o'zi xola podpisatsiya qilsa podpisatsiya qilar, lekin borib menga podpiska qil, buna qil deb yurish menga to'g'ri kelmaydi. Lekin ertaga bitta video qo'ydiraman sizlarga, bratga borib ertaga bitta gapirtiramanda video qo'yaman, bo'ladimi? Kutib turinglar ertagacha. Endi erta trofkada ko'rishganda cho'chki bitta video qo'ydiramiz. Borib Ronaldo. Ha, mashhur. Hozir trofka tugadi. Trofkadan chiqib, xayrlashib ketdi hamma bilan. Sen ham tirishasanmi, Jalol, nima gap? Qani aba? Lekin borib bitta narsa aytayman. Mana kun turnirovkada udarni qildi-da. Hamma birga udarni qildi. Ikkita oyog'ida ham shunaqa mixlayapti. Haqiqatdan drugoy uruvim bor-ku. Shunaqa hali ham tez, u 37 yaqinda 38 yosh bo'lar ekan fevralning 5-sida-da. Uni ko'rgan odam 27 yoshda bo'ladi, yugurishini ko'rib odam bor, vashcha motor. Haqiqatdan Ronaldo-da. Endi babi ko'rinishi odamga shunaqa bo'lishi mumkin, lekin даже men u bilan gaplashgan paytimda menga aytdi O'zbekiston qalay deb, mendan kelib turib o'zi so'radi deb O'zbekistonni. Men u даже meni O'zbekistondanligimni ham bilar ekan o'zi. Mendan so'ramadi, sen qatlisan deb so'ramadi-da, o'zi aytdi O'zbekiston qalay dedi. Men aytdim yaxshi desam, ha men borganman dedi. Men aytdim ha bilaman dedim. Shunaqa yaxshi gaplashadi hamma bilan. Vashcha anaqa turnirovkadan oldin ham hammadan oldin keladi, turnirovkadan keyin ham hammadan keyin turnirovkadan keyin ketadi. Ya'ni turnirovkadan oldin ham, turnirovka tugagandan keyin ham trenajyorga kiradi. Oldin ham keyin ham kiradi. Maladiz, vashcha anaqa professional. Ya'ni o'zi puli ham kam emas-da. Puli ham kam emas. O'shanda ham motivatsiyasi kuchli bola haqiqatdan. Bo'lmasa shuncha pul topgan odam uje bo'ldi, yetadi. O'zimni qiynatma qilaman dedi. O'zi yaxshi ko'radi-da, o'zi o'zini organizmini, o'zini sportini yaxshi ko'radi haqiqatdan, o'sha professional. Gaplashdim kelganida, aytdim 7-chi raqamda men o'ynardim. 7-chi raqamni senga berdim. Seni hurmat qilaman. Birinchi o'yiningdan keyin sen menga qaytarasan 7-chi raqamni, seni familiyang yozilgan bilan desam. Bo'ldi, bo'ldi, no problem dedi. Xolasa beradi, yaxshi bola, vabshe zo'r, anaqa xarakterlari ham bor. Anuja televizorda ko'ringandaqa odamni mensimaydigan darajada unaqa emas ekan. Umuman vabshe nabor yaxshi gaplashib, kulishib anaqa vabshe anaqa qunoq bolada. Endi baribir ko'rinishi odamga shunaqa bo'lishi mumkin. Ronaldo, Ronaldo qilyapti. Ajoyib, ajoyib Ronaldo. Da, tushadi, tushadi. Rahmat, rahmat katta. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Rahmat, Shuhrat aka katta, sog' bo'ling.
keyingi o'yin xudo xolasa 14-chida. Unda o'ynamaydi Ronaldo, o'sha 21-chida o'ynashni boshlaydi. Bitta o'yin o'tkazib yubordi, yana bitta o'yindan keyin o'ynashni boshlaydi. Ajoyib. Xudo shukr, ajoyib.